mafiya, monopoliya o'rtoqlarini shu yerda yiqqan holda mana shu restoranda bemalol o'ynashimiz mumkin. Robotlar va dronlar orqali atrofdagi 5 kilometr masofaga bemalol yetkazilib borishi bu albatta fantastika deb o'ylardim. Lekin bugundan boshlab fantastika emas, ozgina bo'lsa-da vatan sog'inchi bosildimi? Delivery, ya'ni dostavka dron orqali, robotlar orqali amalga oshadi. Siz ko'rib turgan bizning milliy ovqatimiz nomi halim. Samarqand shahrida esa buni halisa deyishadi. Bunday milliy ovqatlar Amerikada tayyorlanishi sensatsiya emas, lekin bu milliy ovqatlar maxsus konteynerlarga solinib, robotlar va dronlar orqali atrofdagi 5 kilometr masofaga bemalol yetkazilib borishi bu albatta fantastika deb o'ylardim. Lekin bugundan boshlab fantastika emas, balkim fakt, chunki bu xizmatlar bugun ochilgan. Shu yerda Vostok deb nomlangan restoranda bemalol ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Misratobek TV kanaliga va Filadelfiya shahri, Pensilvaniya shtati Vostok restoraniga xush kelibsizlar. Vostok restorani unchalik katta emas, ixchamgina. Bu yerda 30 kishilik joy bor. Bu degani kichkina bayramlarni bemalol o'tkazishimiz mumkin va karaoke ham shu yerda bor. Bu yerda juda mashhur bir o'yinlar bor, team building deyiladi. Bu mafiya, monopoliya o'rtoqlarini shu yerda yiqqan holda mana shu restoranda bemalol o'ynashimiz mumkin. Qolaversa, jahon chempionatlarini translyatsiyalarini ham katta ekranlar orqali barcha do'stlarimizni atrofga yig'ib olib, shu Vostok restoranda ham bemalol tomosha qilishimiz mumkin. Hozir esa ushbu restoranni prezentatsiyasini ko'ramiz, ya'ni ochilish marosimini va vatandoshlarimiz bilan suhbatlashamiz. Qolaversa, ushbu restoranni xo'jayini Nurbek Fattoyev bilan ham suhbatlashamiz. Demak, ushbu videoni hozirdan tomosha qilishni boshlaymiz va layklarni har ehtimolga qarshi hozir qo'yib qo'yamiz, chunki ba'zilar nimagadir videoni oxirida esdan chiqib qolishi mumkin. Ushbu layk qo'yish. Kelishdikmi? Demak, videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Barchaga assalomu alaykum. Mana shunday restoranlar ochilayotgani albatta juda ham to'g'ri gap aytib o'tdingiz, Dalir aka. Bu o'zbek milliy taomlarini avvalambor Amerika Qo'shma Shtatlarida va qolaversa amerikaliklarga va Amerikadagi bo'lgan barcha millatlar, elatlar vakillari uchun reklama tanitish. Chunki taomlarimiz, madaniyatimiz reklama qilishga arziydigan. Va bunday restoranlar qancha ko'p ochilsa, shuncha yaxshi. Aynan mana shu restoranni ochilishi biz uchun juda katta bir muvaffaqiyat deb bilaman, chunki xudo xolisa aynan bu restoranda bo'ladigan delivery, ya'ni dostavka dron orqali, robotlar orqali amalga oshadi. To'g'rimi? Xudo xolisa shu rejalar bor. Bu yerda karaoke va xudo xolisa mana bunda prямой translyatsiyadan ko'ramiz, ya'ni matchlar, boksda bo'ladimi va team building degan narsa bor. Biz mafiya o'ynaymiz, har bir o'yinlar o'ynaymiz. Nyu-Yorkda bunday sirlar juda ham ko'p, albatta Filadelfiyada ham yetarlicha va yana bitta shunaqa joy ochilgandan albatta juda ham xursandmiz. Уважаемые дамы и господа, это на самом деле одно из эксклюзивных событий в жизни нашего комьюнити здесь в Филадельфии. Очень правильно сказали, что около 20 вот таких ресторанов сейчас здесь открывается, и чем больше, тем лучше. Уникальность этого ресторана заключается в том, что, дай бог, доставку будут осуществлять специальные роботы и на дронах. Здесь также будет система караоке, а также мы будем смотреть наши любимые матчи в прямом эфире вместе со своими друзьями. И даже тимбилдинги, наши любимые игры, как мафия, монополия, можно будет играть здесь. Я думаю, это также большой шаг к тому, чтобы сплотить наше сообщество здесь, в Филадельфии, а также привлекать и другие сообщества тоже. Далер Аке очень хорошую вещь сказал, что мы на самом деле очень толерантны и терпимы ко всем национальностям, религиям, и поэтому, как говорили в свое время в бывшем Советском Союзе, пролетарии всех стран, объединяйтесь. Саламат болилар, худа холеса, мана шундай ресторанларны яна очерышыда, ва худа холеса, Nurbek ukamizni restoranni eng zo'r kunlarida ko'rishganda ko'rishguncha.
بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم اللهم على ذكرك شكرك وحسن عبادتك برحمتك يا أرحم الراحمين Farbod aka Filadelfiyada O'zbekiston hamjamiyatining eng ilg'or vakillaridan biri. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, o'tiring. Va alaykum assalom. Mana bugun Vostok restoraniga tashrif buyurdingiz. Sizga nimasi bilan bu restoran yoqdi? Restoranni atmosferasi juda yoqdi. Joylari chinamgina, ovqatlari juda mazali. Masalan, somsa, xalim, xalim deydi Toshkentda, bizda xalisa deydi. Juda ham mazali bo'pti. Oshpazlarga katta rahmat. Maza qildik. Bu restoranni boshqa restoranlardan qay jihatlari siz uchun ko'proq yoqdi? Men uchun breakfast, ya'ni ertalabki nonushta bo'lgani juda ma'qul bo'ldi. Nima deganda, hamma joyda obed qilsak bo'ladi, lekin shu ertalabki nonushta yo'q. Ya'ni odamlar ishga borayotganda albatta kelib Ayniqsa o'zbek milliy taomlaridan ertalabdan nonushta qilib ketsalar bo'ladi. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Keyingi vatandoshimiz bilan tanishamiz. Odil aka asli Samarqand shahridan, hozirda meni qo'shdim desam ham bo'ladi, Nyu-Yorkda istiqomat qiladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Rahmat. Mana siz bugun shu restoranga keldingiz. O'zimizning milliy taomlarni yegan paytda ozgina bo'lsa-da vatan sog'inchi bosildimi? Sizga bu yerdagi milliy ovqatlar yoqdimi? Albatta. Yo'q, mana hozir aytib o'tgandek, O'zbekistonda, Samarqandda milliy taomlar ko'payapti, lekin qayerda borsangiz, New York ham, Philadelphia'dami, shu restoranlarga kirgandan keyin shu o'zimizda milliy taomlar bo'lsa agar, uni iste'mol qilgandan keyin yana shu vatanda bo'lganda o'zingizni his qilasiz. Ozgina bo'lsa ham. Ozgina bo'lsa ham. Shu faqat mana hozir nonlarda, choy ichganda, piyolalarda, nimalarda o'zingizni bir Samarqandda bo'lgandek his qilasiz. 10 yil bo'ldi adashmasam kelganingizga bu yoqqa va Nyu-Yorkda menimcha O'zbekiston milliy restorani, O'zbek milliy restorani bilan hech kimni bir hayron qoldira olmaysiz va hozir shu tendensiya Filadelfiyada ham bo'lmoqda. Menimcha biz hali siz bilan bunaqa restoranlarni ochilishida ko'p marotaba ishtirok etamiz. Nasib bo'lsa, albatta. Odil aka, rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Xusrov aka, adashmasam, siz ham qachondir aynan truck biznesi bilan shug'ullangansiz va mana shu soha bo'yicha siz mutaxassisiz. Nima deb o'ylaysiz? Aynan traktorlarimizga, qolaversa o'sha katta yuk mashinalarini haydayotgan bizning vatandoshlarimizga bu restoranni qaysi tomonlama foydasi ko'proq bo'ladi? Bu restoran nimasi bilan menga yoqdi? Bularga o'sha konteynerda tayyor ovqatlar bor ekan, taomlar. Shu traktorlar uchun, truck driverlar uchun juda qulay deb o'ylayman. Nimani yeb ko'rdik, taomlar juda ham yaxshi. O'zbekistonda bo'lganday bo'ldi. Qaysi taom sizga ko'proq yoqdi? Halim, halisa, bizga halisa deyiladi. Yani, Toshkentda halim deyiladi, Samarqandda halisa. Juda yaxshi tayyorlangan ekan. Endi siz Filadelfiyada istiqomat qilasiz, menimcha xudo xolasa bunday restoranlarda hali ko'p marotaba ko'rishamiz. Xudo xolasa. Suhbat uchun rahmat. Sizga ham rahmat. Nurbek Fattoyev bizning vatandoshimiz 5 yil oldin Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib kelgan va ushbu Vostok restoranini ochgan inson aynan shu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Скажи, пожалуйста, Нурбек, как ты пришел вообще к этой идее открыть очередной, если не ошибаюсь, скорее всего, либо 18-й, либо 19-й, либо 20-й ресторан здесь, в Филадельфии? Так, как я сказал, тут есть рестораны, очень много. Да, почти 20 ресторанов, да. Много разных ресторанов, у всех свои преимущества, свои недостатки. Ты их изучил, да, я понимаю? Да, я изучил их и для себя отметил то, что где у кого какие услуги хорошие, как, где какая вкусная кухня у них. И ты решил это объединить все в одном? Объединить все в одном и добавить немножко изюминку от того, что внедрить какой-то новый сервис и новую технологию. И, конечно же, для наших водителей, трак-драйверов, хотелось бы сделать такую вкусную еду, вспоминающую часто нашу родину.
и чтобы им удобно было всегда с собой везти на рейсах и так далее. И хотелось бы тоже, когда ездил на дорогах, мечтал о нашей кухне, идеи о том, что именно в меню тоже я добавил именно те блюда, которые тебе нравятся, и как бы я думаю, что остальным нашим соотечественникам и гостям нашего города, Филадельфии, они для себя оценят тоже это обязательно. Оценят это обязательно, да. Нурбек, если ты разрешишь, что да, внизу этого видеоролика я укажу номер телефона и адрес этого места, потому что в Филадельфии у нас огромная комьюнити, а также я сам часто приезжаю из Нью-Йорка сюда, чтобы те, кто живет даже в Нью-Йорке и в других штатах, знали, где это находится. Я поэтому все координаты оставлю в описании видео. Можно? Да, конечно. Будем рады всегда вас видеть. Если не ошибаюсь, тебя можно найти именно этот ресторан на Фейсбуке и в Инстаграме вот по вот этому адресу, да? Фива Восток, да? Хорошо. Спасибо тебе огромное. Обычно говорят так, что те люди, которые занимаются в сфере именно ресторанного бизнеса, они всегда очень толстые, потому что очень много кушают. Не удивлюсь, если очень скоро ты попадешь именно в эту весовую категорию. Удачи. Спасибо большое, что пригласили. Хурматли достар, харахтабали харше, ушбу ресторанник манзарларыны, хамда телефонларыны, ушбу видеоны тагида қалдыраман. Ва агарда Инстаграм, Фейсбукта, бу ерде қанақа таомларды тайёрлар екенін білмақчы болсаңдар, мана көріп тұрғаныңыздай, Фива Востокка ёзасызлар ва бу ресторанда нималар бўлаётганини бемалол кўришингиз мумкин. Нурбек, рахмат. Рахмат. Салом алейкум. Хурматли Америка Қўшма Штатларида истиқомат қилаётган ватандошларимиз. Ушбу ресторанга келган пайтларда сизлар бу ерда бемалол тандур сомса, халым, манты, ҳар қандай шашлыклар, той кабоб, ҳаттоки шаурман ҳам сатып олсаңиз бўлади ва кўплаб бошқа бизни миллий овқатларимизни ҳам. Қолаверса, қанақа янгиликлар бўлаётганини айна ушбу Восток ресторанида билмоқчисизлар, демак, Instagram ва Facebook орқали Фива Востокни шундоқина келсангиз, барча янгиликларни билиб олишингиз мумкин. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Mr. Otabek Times, u yerda ijodimning ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin va Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv va senzurasiz bo'lgan suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. Va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanali. Hozircha ushbu kanalga obuna bo'lish bepul. Qay tarzda buni qilish mumkin? Видеоның тәгеді қызыл түкмәнші бар. Өзбек тілді әзілген. Обыны бұлыш. Рус тілді. Подписация. Ингіліс тілді. Субскрайб. Ушан, үшінді қана басып қойсайлы, ауды қоңырақ шен бар. Әгерді үне басып қойсайлы, дебек, қар сафар біз яңге видео қойген пайтымызды, сіздерге үш қавар келеді. Мистер Отабек ТВ каналыда яңге видео қойылды. Мистер Отабек ТВ каналыда ва Пенсильвания штаты, Филадельфия шахры, Восток ресторанда. Көрішкенді, көрішкінші.